Sen için hanski bor bo'lmasa ham, ko'p seriallar ko'rganman, sitcomlarni va Robertasini dublyajda ko'rmaganman. Hammasini o'zini qanaqa aytsam, originalni azbuchkasida yo'q, subtitrlar chalqitadi odamni, menimcha. Va shu uchun yaxshi bo'lgan listening ham shu ham yordam beradi. Agar ko'p odam serial o'ziga yoqqan seriallarni yoki kinolarni ingliz tilida o'zini ona tilida ko'rishga harakat qilsa.